Adresimizni tushuntirib o'taman. Bu yog'imiz Mega Mang'it, bu yog'imiz mana Ishonch. Ishonchning ro'parasida mana Stroy Center, ikkinchi etaji mana Elegant Mebel, bizlarning magazinimiz. Bemalol tashrif buyuraverasizlar. Sizlarni kutib qolamiz. Qani, ketdik, ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Mana, chiqishimiz bilan bizlarni спальный komplektimiz kutib oladi. Keyin кухонный garniturlarimiz, divanlarimiz shinamgina, servant va albatta yana divan kreslo bilan shohona, chiroyli ko'rinishda. Keyin to'g'ri yuramiz yana дальше. Кухонный garniturlarimizda har xil stildan bor. Keyin barchamiz izlagan, bizaga kerak bo'lgan уголок larimizdan ham bor. Kam joy egallaydi va ko'p odam sig'adi. Keyin bu yog'imizda yana ko'pchilikka mo'ljallangan chiroyli shinamgina yana уголок larimiz bor. Keyin sizlarga yana bir yangilikni aytib o'tmasam bo'lmaydi. Internetdan kimki o'zi xohlagan ko'rinishda спальный komplektlar ham заказ qilsa bo'ladi, oldirib bera olamiz. Do'konimizga kelsangiz, цена lari sizga juda ma'qul keladi. Yangi uylanayotgan yoshlarga bu videolarimizni jo'natib qo'ysangizlar bo'ladi. Bizlarda выбор imiz juda ko'p. Bemalol kelaverasizlar.